Assalomu alaykum. Show Biznes O'zbek kanalimizga xush kelibsiz. Barcha so'nggi yangiliklar bizning kanalimizda. Obuna bo'lishni unutmang. Салам алейкум всем! Сейчас будет проходить благотворительный эфир в поддержку одной девчонки. Поэтому, если ты видишь сейчас этот эфир, заходи и поддержи. Assalomu alaykum, akalar, assalomu alaykum, opalar, butun O'rta Osiyo. Bilmayman, bir qizcha bizadan yordam so'rab chiqqanligini videosini ko'zim tushgan edi. Bilasizlar, kecha jonli efirda va'da bergan edik. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, mehmonim bo'lishiga qaramasdan, sizlar bilan birgalikda, agar malol kelmasa, mana shu videoga bitta layk bosib, jonli efirga kirsanglar, butun xalqimiz bilan shu qizchaga ozroqgina qo'ldan kelgancha yordam berishga qaror qabul qildik. Mana shu videoni ko'ryapsizmi? E'tiborsiz bo'lmang, bitta layk bosib, обязательно efirga kiring. Qo'limizdan kelgancha duolar qilib qo'yinglar, ana shu qizga, xudo xohlasa, tuzalib ketsin. Bu qiz kim, biz tanimaymiz, efirda bafurja gaplashib, tanishib olamiz. Спасибо за Спасибо, Сардор. Rahmat, hamma efirga kirsin, let's go.